Bilasizmi, mana shu hashamatli uchastkalarni ham ko'rib turish kerak ekan. Ko'rganingizga yarasha o'shanga niyat qilish kerak. Niyat qilib bitta layk bosib qo'ysangiz ham zo'r bo'ladi. Chunki niyat o'zingizni orzuyingizga baribir ham yaqinlashtiradi. Allohga oson. Ayni shunaqa niyat qilganlar uchun mana shu videoni oxirigacha ko'rib turinglar. Угловой joyda joylashgan bitta zo'r uchastkamiz savdoga chiqdi. Bo'lmasa birinchi фишка siga keladigan bo'lsak, qaranglar, ikkita darvoza chiqarilgan ekan. Ya'ni birinchisi bu yerda парадный darvozasi hisoblanadi. Ayni mehmonlar kutib oladigan mana shu joy bo'ladi. Keyin esa uyni o'zi uchun, oila a'zolari uchun mo'ljallangan darvozasi bor. Mashina kirib, o'sha yerda dam olib, ko'rib turganinglardek basseynlari bilan chiroyli dizaynda qilingan hovlimiz bor. Bismillohni aytib xonadonga kirib boraveramiz. Endi esa birinchi xonamizdan boshlaymiz. Bu yog'iga o'tganimizda oshxonamiz bor. Oshxona ko'rib turganinglardek keng, katta, bemalol vaqtingizni o'tkazadigan xonamiz bo'lyapti. Undan tashqari bu hovlimizni bu eshigidan o'sha hovliga chiqib ketish, ya'ni boyagi ko'rsatgan basseynli bor joy, oilaviy zona deb aytamiz bu yog'ini. Bu yog'iga o'tganimizda esa bu yog'imiz mana zal bo'lyapti. Zal ko'rkamligiga bitta e'tibor beringlar. Ma'qul bo'lsa, kommentariyada olovlarni ham qo'yib qo'yishni unutmanglar. Endi esa дальше o'taveramiz. Bu yog'imizda bitta спальный xonamiz bo'lyapti. Спальный imizda qo'shimchasiga гардеробный si ham mavjud. Endi esa санузел zonaga o'tamiz. Bu yog'iga o'tganimizda bu технический zona hisoblanadi, ya'ni инженерка deyiladi. Именно hovlimizni mana shu yuragi mana shu yerda joylashgan, isitish ta'minoti, двухконтурный котел shu yerda. Bu yog'iga o'tganimizda esa bu yoq общий санузел imiz hisoblanadi. Ikkinchi qavatga chiqib boraverar ekanmiz, menga juda yoqqan tarafi ayni yashash zonalari mana shu yerda joylashgan bo'lib, bu yoqda qaranglar, санузел, санузел dan tashqari как кладовка yoki гардеробный sifatida foydalanasiz. Undan tashqari родительский спальня ga bitta ahamiyat beringlar, juda chiroyli joylashgan ekan, keng, katta. Keyingi xonamizda esa xohlasangiz bu yog'iga mana kabinet qilasiz, навесной balkonlari bilan turibdi, bemalol o'zingizni ish zonangizni shu yerda qilsangiz bo'lar ekan. Endi esa zalimizga bitta nazar tashlaymiz. Zalimiz ham pastdagi zaldan hashamati kam emas. Xohlasangiz bu yog'iga ham спальня qilib olaverasiz, zal bitta kerak bo'ladi desangiz. Endi esa oxirgi детский xonasiga kirib boraveramiz. Детский xonasini qaranglar, qanaqa kattaligini. Umumiy maydoni 5 sotixdan tashkil topgan bo'lib, xonalar soni 6 ta hisoblanadi. Undan tashqari ikkita hovliga ega bo'lyapti. Ya'ni oilaviy zona va mehmondorchilik zonasida aytaveramiz. Undan tashqari o'zini летний кухня si mavjud. Manzilga keladigan bo'lsa, Sergeli tumani, Beruniy mahallasida joylashgan. Narxi esa 330 ming dollar so'ralmoqda. Yana joyida savdolashadigan joylari bor.